Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda 2022-yilda O'zbekistondan necha ming nafar fuqaro doimiy yashash maqsadida xorijga ko'chib ketganligi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. 2022-yilda O'zbekistondan 8800 nafar kişi doimiy yashash maqsadida xorijga ko'chib ketgan. Bu haqda statistika agentligi xabar berdi. Qayd etilishicha, o'tgan yil davomida chet elga ko'chib ketganlarning 4100 nafari erkaklar, 4700 nafari ayollarni tashkil etadi. Bu ko'rsatkich so'nggi 5 yilda sezilarli darajada kamaygan. Xususan 2018-yilda 17600 nafar, 2019-yilda 13200 nafar, 2020-yilda 13600 nafar, 2021-yilda 20100 nafar kishi xorijga ketgan. O'zbekistondan xorij mamlakatlariga ko'chib ketganlarning asosiy qismi Qozog'istonga 79.5%, Rossiya Federatsiyasiga 16.4%, Qirg'izistonga 0.7%, Tojikistonga 0.5%, Turkmanistonga 0.3% va boshqa mamlakatlarga 2.6% hissaga to'g'ri keladi. Shuningdek, 2022-yilda xorijdan O'zbekistonga 2300 nafar kishi ko'chib kelgan bo'lib, bu oxirgi 5 yilga nisbatan sezilarli kamaygan. Misol uchun 2018-yilda 2900 nafar, 2019-yilda 2500 nafar, 2020-yilda 1100 nafar, 2021-yilda 1900 nafar kishi O'zbekistonga doimiy yashash uchun kelgan. Ma'lumotlar qalampir.uz saytidan olindi. Aziz muxlis, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr do'stlar.